frik ustidan totsam totay minus zahridan bisotimda bor raketning sahati ilohim asra Viktor Makredan otsam otay ko'prik ustidan totsam totay minus zahridan bisotimda bor raketning sahati ilohim asra Viktor Makredan Viktor Makredan pabik hayrondur pabik bo'lganiga pushaymondur aslamga dars berar insondur ilohim asra Viktor qahridan Viktorni eng avval mo'ylovi bo'lsin ustida qop qora kiyimi bo'lsin so'ymayli pabikni ajali bo'lsin ilohim asra Viktor qahridan Viktorni eng avval mo'ylovi bo'lsin ustida qop qora kiyimi bo'lsin so'ymayli pabikni ajali bo'lsin ilohim asra Viktor qahridan